Assalomu alaykum YouTube ahli, kanalimiz obunachilari, hurmatli obunachilar. Mana kipkika men fasadni aboy Qashqadaryoga quloch yozib bormoqda. Oq maramar, qora maramar chakas olganmiz. 300 kvadratdan ko'proq. Mana kesilgan, tayyor. Har xil o'lchamda. Kesiş hizmetleri ham içige kvadrat 55 bin son kilik lag içige bulu yaptı. Siz istegen şekilde isteg hoklagen rengizde kesip taklap işlep çıkarıp yeramiz zakas asosda. Gip kikamin cüda sıfatlı fasadını aboy suda beyim olal yusa buladı. Lakin moyşini lag laklengenden keyin Beyonlar su bilan yuvsangiz bo'ladi. Mana akamiz ustaklarga murojaat qiluvdik, iltimos qiluvdik. Gipkami yopishtirmasdan oldin bir qator video syomka qilib qisqa-qisqa qilib tashlab berishdi. Qo'ldan kelgancha videoga xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr. Musofirda ko'radigan yurtdoshlarimiz, Alloh tipanohda bo'linglar. Akamiz ham yaxshi niyatda bejirim uchastka Havlu taşıgın egeller, kette havlu. Üçüz kvadratın köprak, gip kikamin zakas kıldılar, işlep çıkarıp, kesip, taklap, kiley, lag, hamasın taklap yerdik. Ustaklarımız hazır yapıştırış çarayan devam et yaptı. Hala hazır acay kaldı. Şimdi bulsak hem kanalımızda joylab, siz azizle bilen bakan kurmak niyet kıldık. Tepada telefon raqamlarimiz qoldirdik. 93-930-3062 bemalol chiqib, aloqaga chiqib, savollar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana tilla svetimiz tepadagi fasadga mos qilib rangini chiqarib berdik. Eshik ramkalarga mokri qilib, tomirlarini oq qilib juda chiroyli chiqdi. 100% bitgandan keyin ham kanalga obuna bo'lib kuzatib borsangizlar yana video qilamiz inshaalloh bitgan jarayonni. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Koson tumani Xo'jaqo'rg'on qishlog'i. Shu telefon raqamimizga Telegram bor, bemalol telegramga yozsangiz zakaz tashlayman, kelib ko'rib o'zingiz baho berib buyurtma qilishingiz mumkin. Sifatli qo'ldan kelgancha aytilgan muddatga taxlab sifatli qilib chiqarib beramiz. Mana oldi ko'rinishi oq maramir, qora maramir yonboshlari tarafa hali yopishtirilgani yo'q. Videoga xato kamchiliklar bo'lganmiz uzr. Like bosib obuna bo'lishni unutmang.